bu safar oldingi misolni davom ettiramiz va vertikal ko'zdan kechirish funksiyasining aniq argumentidan foydalanishni o'rganamiz oldin mana bu jadvaldagi ma'lumotlarni belgilab olamiz va qaydnoma deb nom beramiz nomlar varaqlar ichida emas ish daftarida bo'ladi shuning uchun nom qaysi ish varag'i ichida bo'lishidan qat'iy nazar shu ish daftaridagi xohlagan ish varaqingizda undan foydalanishingiz mumkin hozir esa bizga buning foydasi tegishi mumkin shuning uchun ham jadvalni nomlab oldik patta deb nomlangan ish var'a'iga o'tamiz bu yerda kvitansiya ya'ni pattaning taxminiy shakli mavjud bo'lib biz hozir uni to'ldirishga harakat qilib ko'ramiz endi tasavvur qiling siz toshmatov azizga qancha ishlagani va qancha miqdorda ish haqi hisoblanganligi haqida patta yuborishingiz kerak buni qilish uchun mana bu yerga uning ism familiyasini yozasiz va enter klavishini bosasiz vk esa bir zumda kerakli joylarni avtomat tarzda to'ldiradi buning to'g'riligini esa endi tekshirib ko'rishimiz mumkin tekshirishni birinchi jadvaldan boshlaymiz toshmatov aziz 26 kun ishlayapti ikkinchi jadvalga o'tamiz tarif asosida 1 million 800 ming so'm hisoblanibdi endi pattaga o'tamiz ha hammasi to'g'ri shunchaki misol uchun yana bitta familiya yozib ko'ramiz masalan zuparova kamola tekshirib ko'ramiz ha Xa, bu ham to'g'ri vkk funksiyasi mana shunday tarzda ishimizni 10 barobarga osonlashtirishi mumkin keyinglar endi pastdagi patta shaklida formula yozishni o'rganamiz oldin ishlagan kunni chiqaramiz shuning uchun mana bu yacheykani tanlaymiz va funksiyaning tugmasiga chertib silki massivi kategoriyasiga o'tamiz bu yerdan vp ya'ni vertikal ko'zdan kechirishni tanlab OK tugmasiga chertamiz birinchi maydonga chertib mana bu qidiriladigan qiymat kiritiladigan yacheykani tanlaymiz ikkinchi maydonga chertib jaddalni tanlab o'tirmasdan uning nomini yozamiz uchinchi maydonga jadvaldagi nechinchi ustundagi ma'lumotni namoyish etish kerakligini yozishimiz lozim bu yerda ishchining ishlagan kuni bo'lishi lozim jadval turgan ish varag'iga o'tib nechinchi ustun ekanligiga qarab olamiz ishlagan kuni ikkinchi ustunda ekan ikki deb yozishdan oldin boshqa ish varag'iga o'tganimiz uchun mana bu yerga chiqib ketgan yozuvni o'chirib tashlaymiz va endi ikki deb yozamiz oldin aytganimdek bunday vaziyatda aniq ko'zdan kechirish ishini olib borish lozim ya'ni bironta ism yozildimi agar u harfma harf to'g'ri kelsagina shunga yarasha natija namoyish etilishi lozim agar oldingi darsimizdagi kabi miqdorlar orasidagi sonlarga qarab natija chiqarish kerak bo'lganda oxirgi argumentni yozmasak ham bo'lar edi lekin bu yerda bizga aniq ko'zdan kechirish funksiyasi kerak shuning uchun 0 deb yozamiz bu odamni chalg'itadigan lojh ya'ni yolg'on so'zini yozishdan qulayroq nol soni dasturlash tilida loj so'ziga bir soni esa istina ya'ni haqiqat so'ziga teng menimcha dasturlash tili haqida eshitgan bo'lsangiz bularning inglizcha fals and true variantlari ham borligini bilsangiz kerak biz esa ortiqcha kodlash bilan boshimizni qotirmasdan agar aniq natija kerak bo'lsa nol taxminiy natija kerak bo'lsa bir sonni yozishimiz mumkinligini eslab qolsak bo'ldi nolni yozganimizdan keyin ok tugmasiga chertamiz ma'lumotlar yetishmayotganligini bildiruvchi nd ya'ni nexvatka данных so'zi chiqib turibdi bu mana bu yerga biron narsa deb yozganimizdan keyin natija bilan almashadi masalan bironta ism familiya yozamiz ko'rib turganingizdek ishlayapti endi keyingisini yozishimiz lozim lekin bu safar shunchaki bu yacheykadagi formulani bunisiga ko'chirib kerakli o'zgartirishlarni kiritib qo'ya qolamiz ko'chiramiz va asosiy qismdagi joylashtirish tugmasining past qismiga chertib faqat formulani ko'chirish bandini tanlaymiz endi funksiyaga o'zgartirish kiritish uchun yana mana bu tugmaga chertamiz birinchi maydondagini belgilab bir o'chirib tashlaymiz o'rniga mana bu yacheykani tanlaymiz ikkinchini o'zgartirmaymiz uchinchiga esa qaysi ustun ekanligini yana bir marta ko'rib olishimiz lozim xo'sh pattaning bu qismida hisoblangan ish haqi miqdori bo'lishi lozim 1, 2, 3, 4, besh demak 5 deb yozamiz oxirgisini o'zgartirmaymiz chunki bizga hali ham aniq natija kerak shunday ekan OK tugmasiga chertamiz ko'rib turganingizdek funksiya a'lo darajada ishlayapti buni hatto yana bitta ism familiya yozib tekshirib ko'rishimiz ham mumkin agar bir harfni xato yozsak ham funksiya ishlamaydi bu esa yo'l qo'yishimiz mumkin bo'lgan xatolarning oldini oladi menimcha <laughs> funksiyaning qanchalik ajoyib hamda foydali ekanligini yana takrorlashga aslo hojat yo'q